Bunaqa narx hali O'zbekistonda bo'lmagan. Benza N9 ga zo'r maxsus taklifimiz bor. Faqatgina Global Motorsda. Narxini bilmoqchi bo'lsangiz, oxirigacha ko'ring. Benza N9 saloni baribir boshqacha-da. Salonning rangini qaranglar, o'rtoqlar. Oq rangda qimmat minimalizm qilingan Heda proyeksiya. Devialet fransuskiy kompaniyadan 26 ta dinamik qo'yilgan. Xrustal knopkalarga ega. Katta monitor. Juda ham qulay mashina. Eng zo'r joyi buni podveskasi. Mashinamiz atiga 8200 km yurgan. Xitoy o'zida akamiz olib keldilar. Mashina o'zlari kattalik bo'lgani uchun sotaman dedilar. Orqa qatorimiz maksimal darajada komfort, stolik bor, xolodilnik bor. Faqatgina bizning komplektatsiyada akamiz mashinani zakaz qilayotganlarda orqa monitor qo'shtirmaganlar va elektriskiy eshik yo'q. Lekin o'zimni 4 yillik tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkin, 90% odam orqadagi monitorni ishlatmaydi, elektriskiy eshik ham kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Endi narxiga keladigan bo'lsak, $73,000 o'rtoqlar. Menimcha foydalanib qoladigan joyi hammani Global Motorsda kutib qolamiz.